North Face, Patagonia va Ray kabi ayrim yirik brendlar Facebook'dan o'z reklamasini qaytarib olmoqda. Ular bu amalga ijtimoiy tarmoqni nafrat va fake xabarlar tarqalishiga chek qo'yish yo'lida ko'proq harakat qilishga undovchi boykot doirasida qo'l urmoqdalar. Boykot iyul oyi davomida bo'lib o'tadi. Facebook esa tenglik va irqiy adolatni ta'minlashga ahd etganini ma'lum qilgan. Bu narsalar yodingizdami? Smartfonlar ommalashib borgan sari kameralar ko'zdan g'oyib bo'lmoqda. Shu sababdan jahondagi yirik kamera brendlaridan biri Olympus bu qurilmalarni ishlab chiqarishni to'xtatmoqda. Kompaniyaga ko'ra, savdo hajmining tushib borayotganidan sanoatning bu sohasi ortiq foyda keltirmay qo'ygan. Koronavirus testini olishning bunday yo'lini bir tasavvur qilib ko'ring. Janubiy Koreyalik ekspertlar burunning ichki qismidan namuna oladigan robot yasadilar. Robot test olishda bemorlar bilan yuzma-yuz aloqaga ehtiyojni kamaytirib, shifokorlar salomatligini himoya qilish yo'lida xizmat qiladi. Bunday delfinni hech ko'rmagansiz. Ushbu robot delfin 250 kg'dan ko'proq tosh bosadi va odamlarga javoban tovush chiqarib harakatlanadi. Biroq haqiqiy delfindan farqli o'laroq u inson tomonidan masofadan turib boshqariladi. 10 soatlik suzishdan so'ng esa uning batareyalarini almashtirish zarur.